bizda bosh bo'lib ko'ruvchi bitta akamiz bor. Bizni kirib kelishimizdan ham oldin sekshon kutib olgan qadrli insonimiz. Endi otamiz desa juda ham to'g'ri bo'ladi, lekin ko'rib turibmiz hozir davrda o'tirgan insonlarimizga ota ta'rifini berishni o'zi joiz, chunki sizlar 40 yoshliksizlar, ko'zlayman. Hammangiz 40 yildan vaqtda o'tiribsizlar, ko'zlayman. Aytib o'tganimizdek, sog' salomat bo'lib 100 yoshlik bo'lamizni uchrashuvlarda ham biz bir yonchilida yaqinlarda mana shunday bir institutlar biyodorchilik degan biyod ko'rsatuvlarni o'tkazishlariga nasib bo'lsin. Aytib o'tganimizdek, ilk so'z navbatini hurmatli Olim Qo'ychi akamizni davramiz markaziga taklif qilsak, o'zlarini yaxshi niyatlarini tabriklaydigan bo'ladi. Xushkelibsizda Xorazm ohamizga bugungi kecha, bugungi to'y desak ham juda ham to'g'ri bo'ladi, chunki 47 yillik to'y bugun. To'ydan qutlug' bo'lsin, shu oldin yaxshi niyatlar tabriklarni yo'llab qo'yinglar. Olim Qo'ychiga rahmat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum azizlar. Gurlan madaniyat bo'limida xizmat qilib kelayotgan ajoyib ukamiz Xomirobekka bir chiroyli qarsa qo'yib qo'yinglar. Mana shular. Hurmatli azizlar, avvalambor bizning Xorazm shahriga, Xorazm viloyatiga, Urganch shahriga xush kelibsizlar. Sababi bizni deganimda ma'no bor. Bizning bobolarimiz 300 yillar oldin shu Xorazmdan Forishga borib qolgan ekan. Shuning uchun men o'zimni bemalol Xorazmdan desam ham bo'laveradi. Shuning uchun bizni Xorazmga xush kelibsizlar. Azizlar, mana hamma diyorimizdan, mana shu respublikamizning, Serbiya, shu O'zbekistonimizning hamma ko'chalaridan aziz mehmonlar, bizning kursdoshlarimiz yig'ilgan. Hammalaringizga xush kelibsiz deymiz, qadamlaringizga hasonat. Sal lirik chekinish qiladigan bo'lsak, o'sha eng og'ir 1966-yilda mana ertaga 60 yil bo'lar ekan, Toshkent zilzilasida bo'lgan ekan. O'sha paytlar hammamiz 10 yosh atrofida bo'lgandik. To'g'rimi? Ana o'shanda hurmatli Sharof bobomiz Brejnevga kechqurun kechasi telefon qilar ekan. Ertalab 4-5larda shunday bo'ldi Toshkentda. Ana endi u kishi bugunisiga Leonid Ilyich keladigan bo'lgan ekan. Shunda Sharof bobo yana telefon qildi. O'zingiz bilan birga Kasigin Nikolay Alekseyevich bilan birga keling debdi. Sababi o pulli egasida o odam, Kasigin. SSR Ministrlar Sovetini raisi bo'lgan, to'g'rimi? O'shanda shunaqangi butun Toshkentimizni qanday qilardi bular? To'g'rimi? Hammamiz guvohimiz. Mana shuning uchun nima deymiz? Toshkentimizda mana o'sha paytda farmatsevtika instituti bor edi. Mana yillar o'tib 1974-yil shu institutga kirib, 1979-yil muvaffaqiyatli bitirdik. Anchagina odamlar bor edi, bir o'qiganlarimiz. Mana bugungi davraga 73 ta odam mana yetib kelib o'tiribdi. To'g'ri, ba'zi joylarda xizmat qilyapti, ba'zilar uzrli, lekin uzoqdan bo'lsa ham qatnasholmayotgan do'stlarimiz bor. Baya tushlik paytida chiroyli osh qilib, duoyi fotihalar qilib eslashdik. Rasmni keyin olasizlar. Shuning uchun nima deymiz? Bugungi tadbirimizni mana bir yildan beri aytganmiz, o'sha paytda Farg'onaga hurmatli Xomiro do'stimizning o'g'li Rasul Farg'onaga tashrif buyurib, hammalaringizni mana shu Xorazmga taklif qilgan edi. Mana shularni o'sha paytda qarsaklar bilan kutib olib gapini mana yetib keldik. Mana 2-3 oydan beri mana shu Jumoboyjon mana shu sizlarning kelishlaringizga taraddud qildi. Butun narsalarni mana tashkillashtirdi. Mana ko'rib o'tiribsizlar, chiroyli tashkil qilingan. Juda ajoyib mana mehmonxona tashkil qilingan. Mana chiroyli mana grafiklarni tashlab berdi. Nima deymiz?
Mana shu narsalarni hammasini mana qoshida o'tirgan Jumaboyni bir ta'kidlab qo'ysak, nima deysizlar? Hop, kelinglar, do'stlar, kursdoshlar, mana bugungi davramiz chiroyli bo'lsin. Bu yerda mana viloyatlardan kelganlarga birin-ketin so'zlar beriladi. O'zlaringizni, biz so'zlaringizni aytasizlar, chiroyli bo'lib davrani qilaydi. Mana shu ukamizni video gazetalarida muhrlanib qolsin, keyin bularni gruppaga tashlansin. Mana shularni mazza qilib bola-chaqalar bilan ko'rib o'tirish hammangizga nasib ro'za aylansin. Keyingi yillarda ham menimcha hali Qashqadaryoga so'z berilganda ular taklif qiladi. Menimcha endi nasib bo'lsa Qashqadaryoni shahar bizga bo'lsa kerak. Hammalaringga xushtamlik tilayman. Sog' salomat bo'linglar. Bugungi davrani ochiq deb e'lon qilaman. Salomat bo'linglar. Salomat bo'lasan xo'jaga, Tanjoningiz sog' bo'lsin. Jumaga namaz taklifisiz Jumaga keling. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Mezbonimiz bo'ladi. Bizni Urganch shahrimizda yashaydigan odamlarimiz bugun 70 bahorni qarshi olmoq degan Jumaga. Bizda Hansizlar qo'yadigan Jumaga farzandlarni nevarlarni rohatini ko'ring. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Borga kelib uzilmasin, bo'zlaymasin. Mana siz uchun albatta bir-biringizni qadrlab, oqibatli do'stlar tashrif buyurishgan bu Xorazmga do'stlaymasin, abadiy do'stlik borligi do'stlamas edi. Ikki og'iz mezbon sifatida kalomlarni yo'llab qo'yasan degan do'stlar. Rahmat. Salomat bo'lasiz, Tanjoningiz sog' bo'lsin. Bemalol o'tirib qolib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Yana bir bora barcha shahrimiz mehmonlariga, aziz hojivonallarimizga, opa-singillarimizga, hojivonallarimizga, hurmatli mehmonlarimizga muborak tushlik istaymiz. Kecha barchaga hamda Xorazm vohamizni faxrli farzandi, o'sha Xorazm vohamizni farzandlari, ustoz ijodkorlarimiz Komiljon Otaniyozov, Otajon Xudoyshukurovlarni, Ortiq Otajonovlarni eslashni, bemalol ularni repertuardan ham ijodlar bilan taqdim qiladi. Rahmat.
sizlarni savobli ish. Judayam savobli ish, chunki xalqni Xorazm vohasiga xush kelibsizlar. Mana bir-birimizni tanishganimizga 47 yil bo'ldi. Bu nihoyatda bir-birimizga bo'lgan hurmat, bir-birimizga bo'lgan mehr hech ham so'nmasdi. Ilohim davomida bunaqa uchrashuvlarni, diydor ko'rishlarni bardavom qilsin. Hammalaringni, farzandlaringni orzu-havasini, o'zlarini ko'payishi, ularni faqat taqsolatni ko'rish imkonini bersin. Hammalarimizni qayta borib, Ka'bani tavof qilishga hammamizni olmaymiz. Qalbimizni ich-ichiga ko'tarib bo'lgan maqsadlarimizni ro'yobga ro'yobga nima niyatlarga bo'lsak, niyatlarimizni Allohga taslim etamiz. Kecham qangellar faqat uyda yashnab, uyda chiroy bilan yuzlaringdan hech qanday tabassum chiqarmasin. Ularga farzandlaringizni baxtli bo'linglar. Ularga deganlari uchun rahmat. Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrdonlar, do'stlar. Kimdir bizdan katta bo'lsa, opadan kichik bo'lsa singillar. Mana boya qonunimiz professor bir ajoyib gapni gapirdilar. Eslashga mana endi 74-yil kirgan bo'lsak-da, bugungi kunga kelib 52 yil oldingi narsalarni eslasak bo'lar ekan. Hammalaringiz yaxshi bilasizlar, O'zbekiston televiziyasida eslab dastur bor, hamma juda yaxshi sevib ko'radi. Bizda ham mana shu eslab bo'ladi, faqat bir ikkita bir marta bo'ladi. Uni ham ba'zilar o'tkazib oladi, lekin bu eslatishni hech vaqt qoldirmaslik kerak. Hammalaringni sog' salomat, bundan keyin 52 yillik emas, 70 yil, 80 yil oldingi bo'lgan voqealarni eslab yurish hammaga nasib etsin.
Ko'p do'stlarimiz bugun kelolmagan, iloyim keyingi uchrashuvlarimizda shu nimalarda qatnashib berishsin. Agar bundan ko'p gapiryapti desalar, bir narsani aytib bermoqchiman. Bundan masalan 52 yil oldingi narsani eslaydigan bo'lsak, hammamiz qanaqadir endi birinchi kursga kirganmiz. 17 sentyabr kuni 2074 yil 17 sentyabr 17 kuni o'qiganmiz. Hammamiz paxtaga olib ketishgan. Jizzax viloyati Andijon tumaniga paxtani endi birinchi marta ko'rganlar bor. Birinchi ko'rishgan bolalar bor. Beshingacha 3 kilo paxta kelishganda ichiga 20 kilo toshlangan. Kesak solishganda domla nima degan biz qara uni qara bularni ko'tarib kelganmiz. Buni ichida 20 kilolik kesagimiz kerak. Haqiqatan shunaqa narsa bo'lib 3 kilo paxtamizni 20 kilolik kesaklarni oldik. Boyagi narsalarni aytib hammani ko'z oldida o'sha yoshligimiz keladi. Bu narsani biz qachon eslay olamiz? Qachonki mana bir yilda bir yoqda mana o'tirib, charchaqlashib, eslasak esimizga keladi. Boya domlalar gapiradigan vaqtlari ko'z oldimda yo'q. Haligi eski nimalar kelib ketdi, masalan 1976-yili Novgorodga borganmizda, Stroykaga o'rmon kesganmiz. Akmalni boya o'tirishini ko'rib 76-yil Stroykada qanaqa edi? Hozir mana o'sha vaqtda ko'zimga tushib ketdi-da. Eslasak eslaydigan juda ko'p narsalarimiz bor. Juda ajoyib, juda nima deydi? Mazali eslaydigan narsalarimiz bor. Iloyim doim shunaqa yaxshi kunlarda eslab yuraylik. Nevaralarga, chevaralarga mana shu yoshligimizda o'tgan qizil voqealarni eslab aytib berib yuraylik. Hammalaringizga sog'lik, salomatlik, tinchlik, omonlik, nevara, chevara, evaralarni rohatini ko'rib doim mana shunday salomat bo'lib yurishinglar. Keyingi yillar Xudo xohlasa nasib bo'lsa birorta viloyatlarimizda ko'rmagan viloyatlarimizdan birorta bo'lsa borib, ko'rib, mana shunday uchrashib, Xorazm viloyati qanday edi? Mana man 1992 yil degan ekanman oxirgi marta Xorazmga o'rganishga. Mana shunday nasib etib, shuncha yildan keyin kelib, do'stlarim bilan mana shunday o'tirish hayotimda bo'lgan. Rahmat e'tiboringiz bilan ko'p gapiraverganimizdan uzr. Uchrashuvda Xorazmlik ukalarimizga nomlarini
Aziz Zamashqari mana shu Xorazmdan chiqqan. Yana bu yerda Ahmad Xo'ja Yassaviyning eng buyuk shogirdlaridan Sulaymon ota yotibdilar. Qabrlari shu yerda. Mana Toshkentda Zangi ota deymiz. Zangi otani ayollarning oti Anbarona deyilgan. Mana shu Anbarona Xorazm shohidlari bo'lgan. Birinchi marta Sulaymon otaga turmushga chiqib, ikkinchi marta Zangi otaga chiqqan. Shunaqa ulug' maskan bo'ldi bizda. Xorazmda O'rta Osiyoning bulbuli Komiljon otajon chiqqanlar. Ularning shogirdlari O'rta otajon. Mana shunaqa ulug' Qur'onni bostirib o'tdi. Bundan tashqari Mahmud Polvon dunyoda yuragi ijarga kelmagan. Bunaqa ulug' inson chiqqan bitlar. Yo. Karne seçki kanlar tutmuyor. Yapılacak olsa gideceğim yap. Şunun için ben onların topladığımda eğer gerekli iş yapsa. Ama bu geçiler, sözüm kadar. Aynı fazla memnuniyetle, kursatçılıkla, Türkiye'nin 1979 yıl Orta Asya'da yagona harmatlik Ramsikalikini qabul qilib olgan konservator oltin medal sohibi kelgusida bizning yeganimiz bo'lgan Leninskiy stipendiyat komsomolka ladofatli Sohib Jamol Halida Mansurova Hajibekovga bermoqchiman. Rahmat. Mana shu joyda yaxshi gaplar aytildi. Men hamma gaplarga qo'shilaman. Mana biz har yil uchrashyapmiz. Menimcha bu juda katta baxt. Bir-birimizni ko'rish, bir-birimizni mehrimizni berish, bir-birimizni sog'inib yurish. Bundan ortiq baxt yo'q deb tushunaman. Chunki hozir o'zida mana tomoshabinda kimlar bor, kimlar yo'q. Mana bizlarga Alloh shunchalik umr bergan ekan. Yuribmiz Allohga qadar shukrlar bo'lsin. Mana shu o'rinda bitta voqeani eslatmoqchi edim. Bir kuni Chorsu bozoriga bordim. Nimadir kerak bo'lib qoldi, aylanib yuribman. Bir vaqti Mansurova deb chaqiryapti. Kimdir mani? No, qaradim, hech ko'rmayman kim ekan. Keyin bir vaqti Hamro Sulton bir burchakda turib, burch rastasida mani tanib qolib chaqiryapti. Men bordim, keyin oldilariga gaplashdim. Bu nima? Men o'sha narsa, o'sha voqeani hech ham esimdan chiqara olmayman. Meni tanib, shu katta bozorda ko'rib, taniganini, chaqirganini esimdan chiqmaydi shu narsa. O'shaning uchun kelinglar, mana shu yerda o'g'illari yurishibdi. Ming rahmat, shunday chiroyli o'g'illarni voyaga yetkazib, kamoliga yetkazib, mayli ko'rmadilar, ruhlari ko'rib turgandir. O'shaning uchun ularni ham xotirasi porloq bo'lsin. Hamisha bolalari ham, bizni ham yodimizda bo'lsin. Shunaqa chiroyli ziyofatlar, shunaqa chiroyli uchrashuvlar bizga qalb berib bardavom bo'lsin. Bir yilda bir marta emas, balki 2 martalab uchrashaylik. Bizga bizni hozir qiladigan ishimiz yo'q. Hammamiz Allohga shukr, ishlarimizdan ozodmiz, xursandmiz va baxtlimiz. Shuning uchun hammalaringizni tabriklayman. Rahmat. Farida Hajibekovna
chiroyli so'zlaringiz uchun. Mana shu ayollar bizlarni faxrimiz, bizlarni baxtimiz. Agar ayollar sizlar bo'lmasanglar, bizlar bitta o'yinda nasibimizni yapib qolmaymiz. Shuning uchun Imom al-Buxoriy degan ona emasmi? Butun dunyo imomlariga imom qilgan. Imom al-Buxoriyning onasi. Imom Azam bo'lib yetishida onasilarning juda katta xizmatlari bo'lgan. O'zlarining yashab turgan o'ylarini sotib, o'g'lim o'qisin deb shu o'yinni sotib o'g'llarini o'qiganlar. Va natijada Imom Azam butun zan maqsad boshini qo'yganlar. Bunaqa gaplarni gapirsak juda ko'p. Onaning duosi Allohga to'g'ri boradi. Bizlarni baxtimizga sizlar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kechamas o'tgan kuni ro'za-i Ramazon oylari o'tdi. Ro'za-i Ramazon oylarida bizga iftorlikni, saharlikni tayinlagan sizlar. Sizlarning haqqingizga duo qilyapmiz. Sog' bo'linglar, salomat. Hammadan ko'rib juda xursand bo'libsizlar, qilsam. Mana shu boshlangandan kutamiz. Xudonim. Boshqa yoshlar ko'plik, boshqacha-da. Kursdoshlar ham uchrashish. O'shanga hammadan ko'rib xursand bo'ldi o'zi. Juda yaxshi o'tdi uchrashuvimiz. Tashkilotchilarga juda ham katta rahmat. O'tganlarni rahmat qilsin, joylari jannatda bo'lsin. Ilohim hammangiz sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ishqibsin, mana shu uchrashuvlar yana davomiy bo'lsa, qatorida ham xudo bo'linglar. Nimaiki o'ylagan niyatlaringiz bo'lsa, mana endi o'sha avaralar to'ylarni qilishga boshlandi. Navaralarni to'yini avara ko'rishga boshlandi. Mana shunaqa chiroyli yangiliklarni ko'rib, xursand bo'lib, yosharib, kasalliklarni o'ylamasdan chiroyli bo'linglar. Siz hamma yaxshi tilayman. Rahmat. Hammasini gapingiz. Assalomu alaykum. Qadrli baland mukammal aziz do'stlarim. Sizlarni ko'rib shunaqa ko'zimiz qo'ymayapti. Alloh ne'matash bizani qadamlarimizni shunaqa tafarruh joylarga yetkazib, biz bilan diydor bo'lishib turganimizga bor shukrlar bo'lsin. Biz shunaqa baxtli insonlarmiz. Hammamiz bizani kursdagi kurs yo'q. Mana shu yerda to'planib bir-birimizni yoshligimizni eslab maza qilamiz. Bu davrda hech qachon qaytib kelmaydi. Ilohim har doim shunaqa yaxshiliklarga uchrashib yurishlikni Alloh nasib etsin. Hamma mana shu tashkil qilgan do'stlarimizga katta rahmat. Jumaboy do'stimizga, Shonazir do'stimizga, mana Hamro do'stimizni farzandlariga, Omoyi farzandlariga ilohim o'tganlarimizni hammasini Alloh rahmatli jannatga qilsin. Shu dunyosizga dasturxonda ularga inson ruhida qabul bo'lib, ilohim arvohlari shod bo'lsin. Shunaqa yaxshi farzandlar dunyoga keltirishibdi. Yana ko'p uchrashib yurishlikni Alloh bizga nasib etsin. Rahmat.
og'aynilar yilni boshida Jumaboyjon stend qo'ydirdi. Men nima demoqchiman? Sizlar bilan bir duo qilaylik. Shu yigitni sog'ligi zo'r bo'lib ketsin. Xo'pmi? Meni niyatim shunday, xo'pmi? Endi qarang, shunga qaramasdan mana kelib mana xizmatni olaylik. Mana o'g'illari, mana qarang, Farhodjon, Toshkentda bular kelishdi. Mana 2 kundan beri xizmat qilyapti. Xo'p. Endi mana Xomra do'stimizni o'g'li Rasuljon bu Gurlanda turadi. Bu yerdan 65 kilometr Gurlan. Qarang, har kuni kelib ketib mana shu tashkilotchiligini qildi shu yigitlar. Shu bolaga rahmat, chunki o'tgan yili Farg'onada meni dadamning kursdoshlarini bir taklif qilay degan edi, mana bugun ijobatini ko'rib o'tirdim. Shu bolani ham taklif qildim. Endi bu yigitlar ham bitta gapirib bersa, kichkina bo'lsa ham mayli. Qarang, hech kutmagan bu chehralarni qarang o'tirganlardan man shuncha odam keladi deb o'ylamagan. Sizlarga ming rahmat. Men o'zimdan xursandman. Hammalaringiz uchun ko'rganim uchun. Bir ming kilometrdan kelganlar. Sizlarga ming rahmat. Nozim asosiy mana yaxshi kalaringiz olib keldingiz. Rahmat. Qadamlaringizga salom. Iloyim hamma yaxshi kunlarda birga bo'lishsinsiz. Qayerga hammalaringizga rahmat. Men ko'p gapirolmayman, rahmat sizlarga. Kelganlaringiz uchun ming rahmat. Rasuljon Sultonovga. Assalomu alaykum. Bugungi bunday uchrashuvlar sizlarga shifo, yuragingizga quvvatda bu. Qolmasa yashab turadi. Bu yashab sizlar ko'p bo'lsin uchrashuvlar. Hammamiz to'liq bundan ham ko'p qo'shniqlashuvlar yanada sog'lik salomatchilik bo'lsin. Hammamizga sog'lik. Endi o'rtoqlar, endigi yil mayni boshida nasib bo'lsa Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida Miroqi degan tog'li joy bor. U yerda hozir aprelga qilsak salqinroq. Shunga mayni boshida qilish niyatimiz bor. O'sha niyatlarimiz, duolarimiz ijobat bo'lsin. Shunga taklifga qo'shilganlar bitta qarsaq qilib qo'ysalar yaxshi. Kim? 25-aprel yaxshi bo'ladi. Qarang, Roma 25-aprelni 8-7-mayga ko'chiramiz. Bo'lmaydimi? Ha, mayli. Bo'ldi. Romani taklifi 25-aprel 2027-yil Miroqi. Bo'ldimi? Endi mana bu Xomrobek ukamizga bir chiroyli qilib rahmat aytamiz. Bugun qancha mana san'atkorlarni taklif qildinglar. Hammasiga rahmat, ketib bo'lishdi, boya o'zimizni rahmatimizni aytdik. Sog' salomat bo'linglar. Yanagi yilgacha mana shunday qatordan xato qilmasdan qatnashish hammamizga nasibi ro'za aylasin, tinchlik bo'lsin. Ertadan boshlab sekin qimirlasak, yo'llaring bexatar bo'lsin. Yaxshiliklarda uchrab, mana telegramlarda yozishib, bir-birimizni hol-ahvolimizdan so'rab turaylik. Ba'zi bir qariq kishilarimiz bor, Morse alifbesida yozadi-da, biz tushunmay qolamiz. Shularning nabiralarini chaqirib aytaversa, bu ham chiroyli bo'ladi. Hammalariga xush kayfiyat tilaymiz. Bugungi oqshomlaring chiroyli bo'lib o'tsin. Chunki kunduzi dam olishdi, menimcha kechqurun hangama qilib anchagacha o'tiradi. Sog' salomat bo'linglar. So'z mana ukamizga.